Assalomu alaykum YouTube ahli. Bizga e'lon bo'yicha Kia Kapets mashinamizni reklama qilib berish so'rashdi. Sergeli mashina bozorida turibdi ekan. GT Line Kia Kapets. Qora rangda 2.4 motorli. Kapetsimiz narxi 45 ming. Deyishyapti. 43 mingga bermayapti. Salonu. Yangi salafan 5 probek salondan doğru şu yerge gelgen. Mana orqa tomondan. Tepa polni lyuk. Panorama. Xo'p, 360 kameralar bor. Avto nima? Avto skors, barcha cho'k. Bu yerda padlogodingimiz bor, lekin yopib turibdi paket. Yangi qora. Kapet. Probegi neçe türüpte? 0. Haydi mi yapsın mı? Ana. Qog'oz yozib qo'yibdi 2022 yil. Ana yangi. 45 ming, probek 47 km yuribdi. Telefonlarimiz 94li 652 5995 telefonlarni telefon qilib so'rab ko'rishinglar mumkin. Narxi 45 ming.